Assalamu alaikum. Bizi Halislik ve Biznes Telegram ve YouTube kanallarımızda kuzatıp oradan aziz muhlislerimiz ve yeni kuzatıp oradan aziz dostlar. Videolarımız devam etti. Şahar şerefeti de edip videolar çıkar yaptık. Ben hazır. Videolarımız o kadar şey yaptı. Hazır ki bugün yeni malumatlarımız dostlar. Bunlarda narhlar hakkında bo'ladi. Savollar kelyapti YouTube'da. Narxi o'zi bormi? Nech pul turadi o'zi bular? Javobmasam 90 kunlik, 110 kunlik deyilyapti. Nech puldan o'zi kuni qanaqa? 80 ming, 70 ming deyilyapti. Ularda narxi haqida qaysi paytda qanaqa narx bo'ladi degan savollar kelyapti. O'shanga to'liq ma'lumot berishga harakat qilamiz va yana bir ikkita bechkamizga hozir Telegram guruhimizda qadrdorimiz video tashlashdi, sotilgan jo'ja bor ekan. Arzon narxda siroshni, o'shani ham videosini hozir jinda turib ko'rsatib boramiz. Va tuxumlarini necha foiz tuxumda shu kungacha, ularni ham baribircha video davomida ko'rsatib boramiz. Do'stlar, bugungi holati. Bugungi holatni do'stlarimiz sizlarga aytadigan bo'lsam, tak. Hozir 4 yarim oylik bo'ldi. Bir kun, ikki kun og'iyu bag'i 4 yarim oylik do'stlar. Ya'ni 135 kunlik. 125 kunda bitta tovuq nishona berishni boshladi. Bugungi kunga kelib, mana bu tomonda yuradimizda ham uje ikkita tuxum paydo bo'ldi. Ya'ni bu tomonimizda tuqqan yo'q hali. Narga tomonda tug'yapti deb oldingi videoda video chiqargan. Bugungi tuxumlarni hozir yig'ganim yo'q. Bugün tuxumlari joyda turibdi. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Kundan kunga bitta ikkitadan qo'shilyapti. Endi do'stlar. Bularda sotish jarayonida oladigan narx haqida ma'lumot beraman. Mana bu tomonimizda ham yer sharoitida boqayotganimizni ko'rsatib beraman. Bular do'stlar, oldin video qilgandim. Mana shu bitta tuqdi, 2 kun oldin. Mana shu tovuq tuqdi. Bulari tuqqan yo'q hali. Bular sababi qaytdan bildingiz deb savol kelib qoldi. Mana u tuqyapti, mana u tuqyapti, bu tuqqan yo'q deganingizga qiziqyapmiz deb savol berishdi muxlislarimiz. Tuqayotgan tovuqlarning ko'rinishidan ma'lum bo'ladi. Mana bularni ko'rsalaring, tojisi kichkina, hali baldag'i chiqqan yo'q, o'rni bor xolos. Mana mana bunga kelsak, mana baldag'i osilyapti, tojilari osilib katta bo'lyapti. Bu o'zi tug'ayotgan tovuq. Tug'ishni boshlagan tovuq. Endi yer sharoitida mana genizlarimiz ichida bunda bitta tuxum turibdi. Kecha tug'magan. Avval kuni bitta nishona bergan mana shu tovuq. Kecha tug'madi, bugun tug'ibdi. Bundan chiqdi xulosa shu bo'lyaptiki, yerda tug'ayotgan tovug'imiz boshida mana 2 kunda bir tug'di. Mana bular setkadagilarimiz, mana bu tovug'imiz birinchi nishona bergan mana shunimiz 125 kunlikda 10 kunda 10 ta tuxum tug'di do'stlar, mana shu. Mana bular keyin mana 2-3 kundan beri tug'ishni boshlayapti bular. Bu ali muxlisimizga javob qaytdan bilyapsiz ilgani mana baldag'i kichkina hali tojisi kichkina bular tuqqan yo'q do'stlar. Mana buniki kattaroq. Mana e'tibor bersizlar bu yaqin tuxumga. Mana bu tug'yapti. Bu tug'yapti deganimga sabab mana tojizlari katta. Mana ko'rinayotgan bo'lsa. Baldaglari osilib yotibdi. Mana tagida tuxumi ham turibdi do'stlar. Bulari endi tug'ayotgan yaqinlashyapti mana tuxumlarga. Baldaglari mana bu xonada ham mana bu bitta boshlagan. Mana bu mana shunis. Baldag'i osilgan mana tuxumi. Mana balon bularniki ham yaqin. Xudo xolasa уже kundan kunga bularda tojillari qattarib osilib boryapti. Mana bunisi ham уже 3-4 kundan beri tug'yapti. Mana ko'rinayotgan bo'lsa aniq. Bu tojisi osilib qayrilib ham qolgan. Mana bularda yo'q hali. Baldag'i. Do'stlar, endi bir yuzi bularda 90 kunligi 45 ming so'm deb e'lon berishadi. Nimaga bir xil stabilni narx deyishyapti?
90 günlük 45 bin som, 110 günlük 55 bin somlar belgilenadi. Aksariyat ko'p joyda. Bunun sababini hozirki noldan boshlab tushuntirsam, do'stlar, o'tgan yilgi videolarni tovuq firmadan birinchi kunligidan boshlab jo'jalar kelganda videosini chiqarganman. Har 15 kun bir oyda lechenillar paytida vaksinatsiya haqida, keyin har oyda ratsionlarini qancha don yeganini hammasini qo'yib borganman. YouTube kanalimizda bor. Qiziqqanlar o'tgan yilgi videolarimizni kuzatib borsalaring aniq ma'lumotlarga ega bo'lasizlar. O'rta hisobda o'sha paytda jo'jalarni 10 ming so'mdan kirib kelgan Qo'qonga, Qo'qon shahriga bir oy boqilganda bir oyda tumshuq kesish va vaksina vitaminlari bilan 3 ming so'm mingan, ya'ni 13,5 ming so'mga aylangan jo'jani narxi bir oy boqilganini hisobiga. Bu ishchini xizmatidan tashqari do'stlar, tovuqni na tan narxi 13,5 mingga aylangan bir oyligida. 2 oyligida o'sha 18 ming 19 mingga aylangan. Ya'ni sababi nima deyilsa, 2 oylikda nimaga 6 ming 7 ming minilyapti deyilsa, 2 oylikka o'tganda o'sha ularni oshqozoni ham qotqillashadi, ko'proq don yeyish iste'moli ko'payadi. 3-chi oy 90 kunligida 30 ming atrofiga borgan narxi, 30 ming 35 minggacha vaksinalari, vitaminlari, yemlarni hisobiga 35 minggacha borgan edi. Xulosa shu bo'ldiki, 90 kunligida ratsionda boqilsa 35 mingga aylanadi deb hisoblagan edik. O'rta hisobda bu do'stlar, balkim undan arzon tushar, balki undan qimmat tushar. O'shaning uchun shuni bir 90 kunlik, ya'ni 3 oygacha boqishadi tadbirkorlarimiz. 3 oydan keyin 45 ming so'm sotishadi. Undan 40 ming so'mga berishmaydi. Sababi nima deysa, o'zi hammasi ratsionni hisobiga, yegan ichganni hisobiga belgilanadi narxi. 20 kun o'tdi, 110 kunligida 55 mingga aylanadi. Sababi nima deysa, 100 kunlikdan keyin do'stlar, bular o'rta hisobda 100 gramdan doniydi. 100 kundan o'tgandan keyin oldin ungacha 70 gram, 50 gram, 40 gram, 30 gram don yeb yurib 100 gramga o'tadi. 100 gram donimizni o'rta hisobda kilosini 5000 so'm hisoblagan taqdirimizda ham kuniga 500 so'mdan don yeydi. 500 so'mdan don yesa har 10 kunligida 5000 so'mdan narxi oshib boradi. O'shaning uchun do'stlar, narxi 3-4 ming so'm pastlatib yuborishmaydi, 3-4 ming so'm qo'yib ham yuborishmaydi. Bir xil stabil narxda bo'ladi. 110 kunligi 55 mingga aylanadi. 120 kunligi 60 ming. 125 kunligi 65 ming. 130 kunligi 70 mingga aylanadi do'stlar. 130 kun, 135 kundan keyin 70 ming, 75 mingga aylanadi. Shu narxda tovuqni narxi to'xtaydi do'stlar. 80 ming, 90 mingga endi qimmatli qiladi bu tovuqlar. Sababi nima deyilsa, sababi 100, ya'ni 5 oydan keyin bular o'sha 4 oydan o'tib nishona berishni boshlaydi. 5 oydan keyingi tovuqlar ratsionda setkada boqilsa, tuxum tug'ishi foiziga 50% tuxumga kirgan bo'ladi. 5 oydan keyin o'rta hisobda aytayapman do'stlar. Ana o'sha 50% tuxumga kirganda o'zini ratsionini, yegan rasxatini o'zini tuxumi qoplaydi do'stlar. O'shaning hisobiga 70 ming atrofida tovuqning narxi 70 ming 75 ming boqqan hisobiga, xizmati hisobiga 75 ming deylik. O'sha narxda narxi to'xtaydi tovuqni. Undan keyin ba'zilar hali qiyinchilik bo'lib, svet, ko'p narsa rasxatlari, yo'l kirollarini hisoblab 80 ming sotishlari mumkin. Har kim o'ziga bog'liq. 70 ming 80 mingda ichida to'xtaydi xullas do'stlar, tovuqlar. Undan oldiga 6 oyda bular 4 oyda tuxumni nishonani berishni boshlasa, 4 oydan keyin 4 oy 5 kunda menda bittasi nishona berildi. O'sha 6 oyda 100% normalni qaralsa 100% tuxum berishni boshlaydi do'stlar. 6 oyda 100% tuxum bergan berdi degani bu 100% daromadni ichida bu degani. 5,5 oyda 5 oydan o'tib o'sha 50% dan o'tadi tuxumining foizi. Bu degani 5 oydan keyin o'zini rasxatini o'zi qoplash kerak aslida. Yaxshi boqilsa, yaxshi qaralsa. Narxlarni e'tibor bersalar ham tushuntirgan bo'ldim deb o'ylayman do'stlar. 45 mingligi nima sababdan, 55 mingligi nima sabab, 60 ming, 65 ming, 70 ming, 75 ming, 5 mingdan nima sababdan minayotganini mana kunlik rasxati
500 so'mni har birtasi yuvurgandan keyin kuniga hisoblab sotiladi. O'shani hisobiga narxlari stabilni belgilari borilar bo'lardi. O'rta hisobda 70 ming bilan 80 ming atrofida bo'lardi tug'ayotgan tovuqlar narxi. Endi bularga bularni zotini so'raganlarga lomin sendi zoti hozirgi paytda hamma 90% paranda fabrika sexlardagi tovuqlarning zotidan naslchilik fabrikasidan zoti. O'zbekiston bo'yicha hozirgi birinchi o'rinda shu zot boqilyapti tuxum yo'nalishida. Tuxumlarning rangi qaymoq rang, xabarlayim bor. Endi oldingi videoda ratsionlarimiz haqida videolar chiqarib to'liq ma'lumot berdim. Ratsionlarimiz necha pulga tushyapti, necha pullardan deb mana ko'rinayotgan bo'lsa ratsionlarimiz yozilgan. Ratsionimiz bo'yicha 28,5 kilo yem tayyorlanyapti ekan, bir kunlik rasxoti bu 4100 so'mdan kilosi tushyapti. 114,5 ming so'mlik rasxot bo'layapti ekan. Endi o'sha paytda videomizda ko'rgan bo'lsalaring, simchiqni yog'i qo'shganman. 75 mingdan olib, hozirgi kunda qadirdonimizdan keldi, grilldan chiqqan yog'lar, bu ham 5 litrdan, narxi 35 ming so'm. Bu degani buni teng yarimiga arzon. Buni qo'shilsa, nisbatan yemimiz arzon tushadi. Bu ham yog' aslida buni effekti bo'lmasa ham yog'da o xususiyati bor bunda. Nisbatan ko'proq qo'shilsa bo'laveradi. Endi avval kungi videomizda aytib o'tganimki, o'sha 125 kunlikda tuxumga kirdi, 9 kun turgandan keyin oldim, yig'ib oldim tuxumini dedim. Bir kiletkaga bitta 31 tuxum oldim. Bugungisi, bugun kecha 8 tuxum tug'di. O'sish bormi yo'qmi degan savolga bugungisiga hozir turgan joyida tuxumlarni sanab chiqdim. Bugungisi 11 bo'pti. 11 tuxum tug'ibdi. Kecha 8 bo'ladi. Bundan chiqdi, bir kunda 3-ta 4-tadan tuxum foizini ko'tarib borishyapti. Hozirgi kunda foizga hisoblasak, g'alatda 4% atrofida tuxum beryapti. Xonaga kelsak, shahar sharoitida deb video chiqargandim. Mana bu tomonlarda 400-500 ta boqamiz deb bu 3 tash qilingan. Oldingi videolarimiz kuzatib borgan bo'lsalaring, shahar sharoitida qo'shniga ozor bermasa hadini 50% kamaytirish yo'lida izlanyapmiz deb tajriba asosida 500 ta boqayotgandik. 10 ta 500 deydi. 490 ta. Paddonli shaklida edi. Paddonga tushardi axlati, 2-chi etajnikini, 3-chi etajnikini mana bu uslubda, mana bu yerda paddon bo'lardi. Buni axlati paddonga tushardi, paddondan sidirilardi, pastga tushardi, pastdan keyin yig'ib olinardi. Mana shu holatda haqiqatan ham xonamizning hidi sasidi. Birinchi o'rinda, ikkinchi o'rinda tashqi qo'shni tomon zaklash boshladi. Qo'shniga ozor bermaslik yo'li uchun majbur bo'ldik bu tomonni yig'ishtirib sotib oldik. Buni tepa qatorini ham sotdik. Keyin bu yerda 4 kamplik liniyamiz bor edi. U tomonidan ham bu tomonidan ham qisqartirib 3 kamplik qildik. 3 kamplikki mana har bir ta oyog'ining arasi 1 kamplikda 2 etaj 80 tadan hisoblanadi. 240 ta tovuq bor mana shu yerda do'stlar. Pateriya bo'ldimi degan savollarga pateriya bo'lgan yo'q, xudo xolasa bo'lmasin ham. Paddonsiz degan videomda mana e'tibor bersanglar, birinchi etaj, tepa etajda ham axlat to'g'ri pastga tushadi, birinchisiniki ham pastga tushadi. Bu ham xuddi shunday. Bu yerda qo'l mehnati bo'lmaydi, xullas. Bugun suvlarni tozalab tashladik, tayyor mana hozir pastga tushyapti, kafel ustiga axlati. Axlati pastga tushgani bu hisobiga ham quruqligini hisobiga hali hidi yo'q do'stlar. Xonada 20% hid bor xolos. Kunduz bilan eshitayotsak ham hech qayerga hidi bilinmaydi. Natija yomon emas, zo'r effekt berdi. Endi buni 1-2 kunda yana suvni to'ldiramiz. Suv to'ldirganimiz 4-5 kunga yetdi. Suvni qo'yib yuborish paytida e'tibor beringlar. Mana bunday patlarni yig'ishtirib olyapmiz. Mana shu patlar tiqildirishga sabab bo'ladi. Endi yana ma'lumot asosida lichkamizga kelgan videoni sizlarga ko'rsatishga harakat qilamiz.
Agar imkonim bo'lganda men o'zim olardim o'sha tovuqlarni. Sababi aytishlari bo'yicha ishonchlik garantiyali deyishyapti. 5,5 oyligiga garantiya beramiz jo'jalar deyishyapti. 78% tuxumda ekan hozir. Safarga chiqib ketishyapti egalari oilada boqishayotgani uchun endi begona erkakni olib kirib qarab turing 15 kun 20 kun tovuqlarimiz degani to'g'ri kelmaydi. O'shaning uchun majbur sotishyapti ekan. Срочно sotamiz deyishdi. Bizga qisqasi to'g'rirog'i qanaqa safar deyilganiga umrohiga ketishyapti ekan. O'shaning hisobiga yaxshiliklarga qadam bosishganini hisobiga imkon qadar xotirjam ketaylik xonadonimiz sasib ertaga qaragan odam yo'q talafot bo'lmasin deb iltimos qilib video tashlashdi. Biz xolislik kanalimiz xolisona fikr yuritib xolisona e'lon beramiz. Hozir birgalikda ko'ramiz qisqacha videochasini. Mana do'stlar, ko'rinayotgan bo'lsa, mana shu holatdagi jo'jalar 5,5 oylik bo'pti do'stlar. 5,5 oylik bo'pti, 78% tuxumda ekan, 78% tuxum beryapti. Bu degani уже foydaga ishlab bo'ldi degani, foyda ishlash jarayoni boshlandi bo'ladi degani. 40% 50% gacha tuxum bersa, o'zini o'zi oxlagan bo'ladi, qolgani o'zi foyda bo'ladi do'stlar. Mana shu holatda videoni lichkamizga tashlab berishdi qadrdonimiz imkon qadar tarqatib yuboraman shu 1 kun 2 kun ichida sotib bo'shatishimiz kerak xonani xotirjam ketaylik safarga deb. Hop. Telefon raqamlari. Chiroyligida 113 kunligida 113 kunligida 93lik 241 43 20. Qumtepa joriy fabrikadan. Buni sotishlarga sababini aytdim. Umra safariga ketishyapti ekan. O'shani hisobiga uyda qarovsiz qolib ketmasin, uval bo'lmasin, tovuqlar sasib ketmasin, xonadonimiz keginimizcha qaraydigan odam yo'q deb majburiyatdan sotishyapti ekan. Lichkalarimizda, Telegram guruhimizda xolislik va biznes kirilchada yozsangiz chiqadi. O'sha lichkamizga va shu YouTube kanali kommentariyamizga savol berishyapti. Ko'pincha bu tovuqlarni qayerdan topsak bo'ladi deb. Mana hozir xolisona videosini tashladim. O'sha raqamga telefon qilib bog'lanishlar mumkin. 1 kun 2 kun ichida sotishlari shart ekan. Imkon qadar telefon qilib zakaz qo'ysa, soni cheklangan 350 taga yaqin ekan. 330 350 ta xona shu xolos ekan. Tuxum foizi 78% berilyapti. 15 kunda o'rtalar 100% ga chiqishiga ishonarli holatda bu. Faqat ratsion orqali boqilsa natija yaxshi yaxshi holatda daromadga kirgan tovuqlar. O'zimizni sohaga qaytsak, yana uy sharoitlarida do'stlar, bahorda oldingi videolarda ham aytib o'tdim, kasallik ko'payayotgan paytda imkon qadar tovuq bozorlardan uydagi tovuqlarga tovuqni olib qo'shmanglar do'stlar. Kasallik tovuq bozorga sog'lom tovuq chiqsa ham oddiy kasallardan yuqib kasallik yuqtiryapti. 2-3 kun ichida o'z natijasini ko'rsatyapti do'stlar. Uydagilarga olib kelib qo'shilgandan keyin uydagilarga ham yuqadi. Paranda xullas shu holatda kasalliklar yuqib o'zlarini qiynaganlar ham qoladi, tovuqlar o'lgani qoladi. Professional tovuq boqadiganlar ular sohani tushunishadi, bilishadi. Tovuqni olib kelib bozorga chiqqanda chiroyli ko'ringan tovuqni oila ekan deb olib kelinadi. Tovuqxonadan uyda boqilayotgan tovuqxonadan kamida 20-30 metr uzoqlikda tovuqxona qurish kerak ularga va uni 15 kun kamida karantin holatda saqlash kerak do'stlar. Karantin holatda saqlab kasallik yo'qligini 100% ishonch hosil bo'lgandan keyin qo'shsa bo'ladi. Imkon qadar hozirgi qish kuz bilan bahorda kasallik tarqatayotgan fasl tovuqlarga ana shunisi xushyob bo'lsalaring, parrandalaring uzoq muddat daromad berishda o'z natijalarini ko'rsatadi. Yana savollar kelyapti. Mana bunday sammikiz, lizing, har xil askarniki, har xil vitaminlarda, kalsiylarda qaysi do'kondan olsak bo'ladi, qayerdan olsak bo'ladi degan savollarga mana vizitkalari bor edi, rasmini
Ana shu nomerga telefon qilsalaring do'stlar. Qo'qon shahrida Naymancha hududida Nodirjon magazinni boshqaruvchi Nodirjon ukamiz kerakli ma'lumotlar berishadi. O'zbekiston bo'ylab dastavkalari ham bor. Buni nima sababdan ko'rsatayotganim boshqa joylarga nisbatan arzon va optim joyi do'stlar. Bularda o'sha kamazlar, konteynerlarda tushiriladi yemlar va firmalarga tarqatiladi shu magazinda. Mana bu do'stlar, xona harorati, jo'jalarni xonani haroratlari, hamma video rasmlarni screenshot qilib olsalaring kerakli narsalar. Bularda muallifligi menda bas, shu internetdan olingan, yaxshi insonlar ilingan, o'shularni eslatib o'tyapman. Mana bu bizni tovuqlarimizning tuxumlari edi. 2 kilo 335 gram. Bu juda saralangan lah hisoblanadi. O'ta yirik tuxumlar. Mana bu tovuqimizning vazni edi. 2 kilo 35 gram. Mana bular ratsionlar do'stlar. E'tibor bersalaring, agar screenshot qilib olsalaring o'zlaring uchun bir holatda kerak bo'lib qoladi. Bu so'zlar zo'r video rolik bo'libdi. Foydali maslahatlar uchun rahmat. Rahmat. Yaxshi fikrlar bildirganlardan Alloh rozi bo'lsin. Bizni kommentariyalarimizga yozib borayotgan, kuzatib borayotgan muxlislarimizdan ko'p shunaqa nimalar kelgan. Mana buni ham har kimga ilinaman. Mana shuni ham saqlab qo'ysalaring. Oqsil qancha qaysi yemda ko'proq hamma narsa yozilgan. Bu London Brown'da holatlari, qancha foiz tuxum beradi, yillik nimalari. Bu don mahsulotlari, bu ham boshqa ratsion. Mana bu ham boshqa ratsion. Hammasi bir-biriga o'xshash, oz-moz o'zgarishlar bo'ladi baribir ratsionlarda. Mana bu ham muxlislarimizga kelgan ma'lumot. Aka sizga rahmat, tilxizik ham shunday gaplashib ekan. Mana rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Mana bu Hazrat Ali'ni roziyallohu anhu'ni so'zlaridan ekan. Do'stlar, xullas kommentariyamizni juda ko'p yaxshi fikrlar bildirgan muxlislarimiz Sirob, barchalardan Alloh rozi bo'lsin. Do'stlar, yana savol kelyapti. Ko'p telefon raqamingizni qoldiring. Oldingi videolarimizda to'liq aytib o'tganman do'stlar. Xudo xolasa yaqin kunlar kelyapti. Sal bo'shab olsak, telefon raqamlarimizni ham e'lon qilamiz. Bog'lanishga imkon boricha vaqt topamiz. Hozirgi kunda do'stlar, telefonni qo'pol qilayotganda telefon olimni olib yurmayapman. Sababi ko'pincha rolda bo'lib qolaman, boshqa ishlar bilan bo'lib qolaman, dam olayotgan paytim bo'ladi. Xullas, o'sha paytda telefon zagruzkada bo'ladi. Video zagruzka qilayotgan paytim bo'lib qoladi, telefon ko'tarolmay qolaman. Ana shunda telefon qilgan odam noto'g'ri tushunmasligini hisobiga telefon raqamimizni hozirgi kunda shu paytgacha aniqrog'i tarqatganimiz yo'q. Imkon qadar xudo xolasa qo'yishni boshlaymiz telefon raqamimizni ham. Qanday bog'lansak bo'ladi degan savollar ko'p kelyapti. Telegram guruhimiz bor do'stlar, kirilchada xolislik va biznes yozsalaring Telegramda o'sha yerda adminlardan biri biz. Shuhratjon profilimda kiraman. O'sha yerda lichkamga yozsalaring to'liq ma'lumotlarni berishga harakat qilaman. Bo'shagan paytda Telegramga kirgan paytimizda. Keyingi videolarimizda yana ham tuxumlarni foizini qo'yib boramiz. Xudo xolasa tuxumlarimizni grammlarini oldingi videoda aytib o'tdim. 45 gramdan boshlanishi, hozir 50 gramliklar ham serob, 50-55 gramliklar ham chiqyapti. Sekin kundan kunga yengillashib boradi tuxumlari. Bular, mana bular to'liq tuxumga kirganicha hali yana bir oy vaqtimiz bor do'stlar. Bizdan olgan uy sharoitida boqayotgan qadrdonlarimizga shuni tavsiya qilib boraman. Begona tovuqlar, qo'shmelar tovuqxonalaringa yaxshi parvarish qilib tursalaring, xudo xolasa tez kunlarda nishona berishni boshlaydi. Bular hozir jo'jalarni berayotganimda ana bu tomonlar bo'shatganimda xullas necha kunda tuxumga kirishadi bular, nishona beradi deyishganda 20 kunda, 15 kun, 20 kunda kiradimi desha, yo uzog'i bir oyni hisobda olaveringlar dedim. Mandan olishgan kuniga masalan
Oyunu başı da satıyordu bir ilan kıyandım. Yani hazır 22-23 gün buldu. Kuda halese. Bitti dostumuz da. Bitti kaderdanımız da. Otisi alışkendi. Bitti az tokuştu başlayabdi. Bitti az tokum veri yetken. Hali kagene tuttan yok hake. Kagene buddu mene bindi. Kacısı yiyen, baldağlar yiyen çıktan yok. Bularam hali bir oydu kuradı. Yine turuşu da. Bular kiçi yura fertiyge okşa turgandı. Uşa peyti yiyen. Ana orağa. Yer şeraitli bakışıyat kopları, yer şeraitli nisbeten kitra kirayız dostlar bana. Tasavvuklarıyla, az gene sabır tülemiz kuda kalası, başlı valadı tukumlardı. Bizdeki yine setke de rasyonu bakkan için, bu şey bakılı etken için, 125 günde nişana verdi, 130 günde 5-6 tasavvuk için tukuştu başlar. Dostlar ki yeni videolarımızı kuruşunca sağ buluyla, salamat buluyla. Savollaringiz bo'lsa kommentariyga yozib qo'yaverasizlar. Qiziq savollarga bo'lsa imkon qadar javob berishga harakat qilamiz. Bog'lanish asosida Telegram kanal guruhimizga xolislik va biznes kirilchalar yozsalaring, o'sha yerda ko'proq ma'lumotlarni va qisqa videolar tashlab turibsiz. Imkon qadar bog'laymiz. O'sha yerda mutaxassisimiz ham bor. Ikromjon yana Sabirjon akamiz bor, yana 3 ta 4 ta muxlislarimiz, mutaxassislarimiz bor. Biz yo'lligimizda keyingi javoblar berib borishyapti. E'tiborlaringiz uchun rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi tilaklar bildirganlarga Alloh rozi bo'lsin. Ramazon oyida yaxshi amallarni qilib qolish barchamizga nasib etsin. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Videomiz yoqtigan bo'lsa, like bosishni unutmanglar do'stlar. Salomat bo'lasizlar.